Assalomu alaykum. Biz bu mashinani old qismiga udar bo'lganmiz. Hozir buni televizorini, farasini almashtiramiz. Bamperini o'zini to'g'rilaymiz. Krılosini ham o'zini remont qilamiz. Kamroq niyatna bo'lgan. Televizori singan.
mashinamiz tayyor. Biz endi malyarga beramiz. Hamma joyini shpaklovka qilib bo'lgandan keyin bir marta qo'yamiz. Sababki zazorlari mana bu yerlari to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Shu uchun mashina teriladi kraska qilishdan oldin. Mana mashinamiz ham tayyor. Klient kutyapti. Bu yerda faqat farasini almashdi.